Alaykum. Mening ismim Akbarxon. Ha, mana ismi Asrorxon. Gapirma. Mana bu yerga bizga haromi yog'on gapiribdi. Taktikamizda kim bor? I? Tashakasi taktikani haromi o'zi. Luis Diaz bu yerga turadi. Mana Akbarxonda jinni ishlayotgani qilgan. Hey! Tegmi? Luis Diazcha bor ekan, biz bilmaymiz. Oh, bizga Di Maria. Puslik flyuslar kelibdi. Di Maria kelibdi. Di Maria kelmabdi. Discordni bosib tashlaymiz. Va pul ishlashni sizlarga o'rgataman, bunaqa o'rgatmayman. Bu yerga bosasiz, Oxfordni bosasiz, bu yerga bosasiz, keyin o'ynaysiz. Bu Akbarxo'ja ovozini past qilib olamiz. Yo'qmayapti o'zi. Bitta cho'tka uramiz. Yo'qmayapti ya, Luis Diaz. Joao Dalbayob ekan. Nima nima? Gol. Ana 3 minutda qaytmas. Bitta hat-trick qilamiz ham. Ikki karra hat-trick qilamiz. Nima? Uy, Dalbayob. Bilaman, bilaman. Anamning bilamiz. Bilaman, bilaman. Haromining.